Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana biz hozir inshaalloh Talasga yetib keldik. Talasda afsonaviy sharpa. Sharpani hamma biladi, 171 ming dollarga berilmagan sharpa. 171 ming dollar 171 ming dollarga berilmagan sharpani primoy bolasi klichkasi nima edi? Suvbuloq. Suttubuloq degan qo'chqorimizni yoshi 2.5 yosh, 6 tishi endi chiqyapti, 6 tishi chiqyapti. Quloqi 20, bo'yi 99.1. Qo'chqorimizni sog'ligiga qo'yilgan. Hozir xudoy bu qo'chqorimizni bolalari bor hozirgi kunda. Bolalar sotiladi, qo'zi qo'chqorlari. Bu qo'chqori gideti 50-60 boshga yaqin bolalari bor. Bu qo'chqorimizni hozirgi kunda biz bitta otsenka qilib beramiz. Mana qo'chqorimizni. Kalla qismiga bitta e'tibor berasizlar. Mana kallasiga. Jonvor. Mana quloqi. Mana quloqi. Tishini ham ochib ko'rsatamiz. Mana tish. Mana tishi. Endi tosh qismiga olib tushsak. Mana toshi. Jonor. Mana tosh oyoqlarining orasi ham inshaalloh yaxshi ko'rasizlar. I qornidan orqa oyog'iga kassakini ko'rsatmam oyog'ini. I razrezini ko'rsat, dumbasini. Dumbasini mana. Mana dumbasi. I beliga olib chiq. Belini yug'onligini ko'rasizlar buni. Mana. Beli yug'on. Mashalloh, mashalloh. Hozir biz bu qo'chqorimizni bolalari qancha bo'ldi? Necha bosh? İ narx qanchadaligini so'rab o'tib ketamiz. Mana bolalar, ko'rishingiz mumkin. Bolalari aprelskiy 5.5-6 oylik plus minus quloqi 19 dan 20 21 gacha, bo'yi 74 dan 75-76 santimetr gacha. Mana qo'zi qo'chqorlar. Mana otasi, otasini 7-8 oylik kenzida 10 ming dollarga olishgan ekan. 7-8 oylik hozirgi kunda 2.5 yosh. Mana qo'zi qo'chqorlarimiz. Mana otasi, mana bolalari, mana mana bolalar. Necha bosh bo'ldi? 7 boshi? 7 boshi. Bularning aqchalari qanchadan bo'lsa sotiladi? 700 dollardan. 700 dollardan-a? Mana mana shu qo'chqorlarimiz, qo'zi qo'chqorlar 5.5-6 oylik plus minus 700 dollardan bo'lsa inshaalloh sotiladi. Yaqinroqdan olib berish ularni. Borsana. Bolalaringni oldiga bor. Mana otasi. Bor. Mana otasi. Otasi 10 ming dollarga olingan o'sha sharpeni primoy bolasi. Mana qo'zi qo'chqorlar. Mana. Mana, mashalloh, mashalloh. Bu qo'chqorimizni bolalari 700 dollardan bo'lsa inshaalloh sotiladi. 700 dollardan kami bo'lishi mumkin. Biz opsiyona nomerlarni qoldiramiz. Chalib mana qo'chqorlarimizdan ko'ringlar. Mana qo'zi qo'chqorlarimiz. Mana. Mashinani bittasini ushlab ko'rsatayman. Mana. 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 Otasi kelyapti uje. Qoch. Mana. Mana ko'rasizlar. Mana. Bitta bolasi. Mana. Mana. Qo'chqorimiz. Qo'zi qo'chqor. Shu 6 oylik boraysan. Mana. Ko'rasizlar, bu yerda 7 ta 700 dollardan sotiladi mana mashinalar. Mashalloh. Kimgadir qiziq bo'lsa bemalol telefon qilasizlar. Mana otasi rezultati bor. Otasi, bolalari. 700 dollardan kami bormi, yo'qmi? Kami bor, biroz. Tushib berasiz yo'lga. Tushib berasizlar. Yo'liga buni hozir yana nechta bolasi bor? Bizga ko'rsatadigan necha bosh bolangiz bor? Negiz o'zi 50 boshda bor-da, an keyin sotilib, aldagi yoqda 7 bosh bor. Ular biroz qimmatroq. Qimmatroq-a? Buni 700 dollardan bundan keyingilari sal arzonroqlari ham bor-a? Ha bu qo'chqorlarimizni kimgadir qimmatroq qilinadigan bo'lsa, qimmatroq 700 dollardan qimmat deyiladigan bo'lsa, buni bolalari bor, bundan keyingi bolalar arzondan, ular qanchadan? Ular o'sha 400 dollarning tagiriga. 400 dollardan plus minus bo'ladi, xudo xolasi narxini baribir so'ylashamiz. Xudo xolasi. Mana otasi, bolalari. Mashina oxirda yinur ber, quloqini yaxshilab ur ber mashin. Mana. Qo'zi qo'chqorlarimiz. Okalarim, hozir bizda eng qiziq komediya joyiga keldik. Hozir bittalab chiqarmoqchi edik. Sort-sortiga qilib okamga aytdim, "Oka" dedim. Shu podpischilarimizni ko'rib, qo'ylani dedim, narxnomasini kelishtirib siylab bering dedim. Bu qo'chqorlarimizni sharpeni primoy vunuklari bo'ladi. Sharpeni primoy o'g'li uni qo'zilik kezinda 10 ming dollarga 8 oylikda olingan. Hozirgi kunda 2.5 yosh, bo'yi 1 metr, quloqi 20. Bu qo'zi qo'chqorlarimizni 5.5-6 oylik qo'zilar. Quloqi 19 dan 20-21 gacha bor. Bo'yi 73 dan 75-76 santimetrgacha. Hammasi har xil.
Bütün kuzularımızdan uptum alırken inşallah bose uptum ki 500 dolardan inşallah hemen bir cari satırlar. Sonu 40'te yok ki 45'te. Sonu. Viber alırken bose Viber'e her bittesini misal tellem alırken bose 700 dolardan verirler. 700 dolardan. Bana kuzu koçkallarımızdan korosulu boyları otası. O bana otası tuttu. Peşte otası yetki koyan kuzularımızı bana. Bunlarla haydayıp haydayıp kursu veririz. Yakın odan op ki bana. Mana, mana mam qo'zini ko'rsatinglar. Voy voy voy. Mana. Simjon qo'zimiz. Mana. Mana. Simjon qo'zimiz. Qaysi birini ko'rsatamiz yana? Xo'p. Xo'p, qo'zilarimizni mana mana buni ham bitta ko'rsatib o'tsa bo'ladi mana. Mana. Mana quloqi. Mana mamni ham. Mana mana. Hoppa. Mana. Qo'zilarimizni ko'rasizlarmi? Optum ya 500 dolarda donalab tanlab olaman, Viber qolaman desa 700 dollardan qilib berishadi. Otasi mana, otasini ham shuab ko'rsatib berishim mumkin. Mana otasi. Mana otasi. Otasi mana Sharpen Premium bolasi. Hozir kunda voy, qoch. Hozir kunda 2,5 yosh, bo'yi 99.1, qulog'i 20 sm. Mana otasi. Ko'rasizlarmi otasini? Mana. Mana otasi. Mana otasini qaranglar mana. Mana otasi. Mana. Mana otasi. Mashalloh. Mana bolalari. Bolalari 500 dollardan 700 dollargacha qo'zilarimizni 700 dollardan Viberga optimga 500 dollardan inshaalloh kami bo'ladi. Mana ko'rasizlar, har xil hammasi. Mana jonivorlar, svetligi ham bor, tomnisi ham bor. Mana mamunisi ham. Mana mana oq qaranglar, oq. Junni toza ekan shuni ham. Mana. Mana. Mana, ma'munisi ham yaxshi ekan mana mashin. Mana. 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 Mana kallar qaranglar. Svetli. Inshaalloh mana. Hammasi. Mashq qo'zilarimizga kimgadir qiziq bo'lsa agar bemalol bizni nomeri qoldiramiz atpisan edi. Mana. Otasiga sakrib yonib ketgan bular. Maşallah. Harsillatib qo'ydi. Mamam ham yaxshi ekan u mana. Mana. Mana mana. Mana. Kallasini ko'rsata o'sha burchakdan. U mana. Kallasi mana svetliklari bor. 700 dollardan 500 dollargacha. Optim kimdan ko'ra olib foyda qilsa bo'ladi inshaalloh. Olib bemalol sotsanglar bo'ladi. Xolisi. Otta bittasi 250 ming so'm, bu bo'ladi 2700-2800 dollar. Qolgani 120 ming so'mdan. 1300-1350 dollar atrofida bo'ladi, kami bor, xudo xolisi. Mana mamni ko'rsatayotganimizni, mana mamni bo'yi 80, mana mamni qo'chqorimizni. Sharpe 2 klichkasi mana mamni. Sharpe 2 klichkasi bo'yi 80, quloqi 22 sm chiqdi mana mashinimizdan. Qolganlari ham plus-minus o'zingizlar ko'rib qolishingiz mumkin mana ham. Kallasi frangelikka o'xshab svetli ekan mana ham. 1300-1250 dollardan qolganlari. Otasi mana qo'zi qo'chqorlarimizni 5,5-6 oylik. Mana ham qo'chqor budishi chempion inshaalloh xudo xolisi Sharpe 2. Dummasini ham qaranglar. Quyruqlarini mana, oyoqlarini ko'rsatmashini. Mana 2700-2800 dollar bo'lsa shu qo'chqorim sotiladi. Klichkasi Sharpe 2. Sharpe 2. Mana bo'tta nechi bosh? Tak 3-7 bosh ekan. 7 bosh qo'zi qo'chqorimiz. Inshaalloh, mana svetlikni ham bitta ushab ko'rsataman mashinani. Qani edi? Mana. Hop. Mana mamni ham bitta ko'rasizlar. Hop. Mana. Svetlikligini ko'rasizlarmi quloqini? Mana. Mana kallasini to'g'risini aytsam, frangeli kallasiga svetlikligi o'xshab ketdi. Mana. Mana qo'chqorimiz. 1300-1250 dollardan plus minus. Mana. Kimgadir qiziq bo'lsa, biz atpisan edi nomer qoldiramiz. Shu qo'chqorlarimizga bemalol aloqaga chiqib qurasizlar. Xo'p, hurmatli podpischilarimizdan ko'p kutilmagan holda kimgadir qimmat soluvlar qimmatli qilayotgan bo'lsa, soluvlarning arzonlari bor, puli arzon 20 ming so'mdan bu bo'lib qoladi 250-300 dollar plus minus bo'lib qoladi. Bu soluvlarimizda qaysi qo'chqordan qochgan sutpuloq degan qo'chqorimiz bor, Sharpeni Primoy bolasi. Hozir kunda quloqi 20 sm, bo'yi 1 m 99.
Vesa bilin ya 150-160 atrafıdır. Şu koçkarımızdan kaçken bu kadar sağlığı lan bana. Sağlığı 18 baş, optim 20 bin sonuna. 20 bin sonuna satıladı, ben sağlığılarımızı. Bana, koru bu çiğle mümkün, sağlığı 18'dir. Bana ben şimdi hemen de, inşallah bu kadar satıladı. Tella var iş gibi olsa, nam boş kaçı buladı, optim 20 bin sonuna sağlarımızı. Kimdir elitli sağlı olamaydı, kimdir akıl olamaydı, bana koçkarımıza koşunca koçkarımıza da boğaz bulgan sağlıyla, şerpeyni primoyu balasından koşken sağlıyla bana açtı. Sağlıyla ne haber bitti? Boyları şu 85'ten 90 geçen bu. Kulağları şu 17, 16, 18, 19, her şey. O zil için kim gelir yoksa şu nomerle gibi hemen alakaya çıkasıdır. Bizim daha kolası talas tamız, talas kütüphanemiz yakışına diyeceğim.